अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dunyoda ko'pincha ko'ramizki, inson dunyoparastlikka g'arq bo'lib ketmoqda. Dunyoviy narsalarni hosil qilish uchun beboshlik va musobaqa bo'lmoqda. Alloh taolo va din ikkinchi darajaga qo'yilmoqda. Aksincha, Alloh taolo zotini ham tan olmay, dinni keraksiz narsa deb o'ylaydigan dunyoparast kishilarning soni ham ko'paymoqda. Biroq bunday davrda shunday kishilar ham borki, ular Alloh taolani hamda Alloh taolo tomon olib boradigan dinni izlamoqdalar. Ular Alloh taolo bilan aloqalarni o'rnatmoqchi bo'ladilar. Ular haqqoniy dinni tanimoqchidirlar. Ular haqqoniy dinni topib, unga qo'shilish uchun duo qilishadi. Hamda bu uchun tinchsizlanib turishadi. Shubhasiz, solih kishilar dard va qayg'u bilan shunday harakat qilganda Alloh taolo ham ularga rahnamolik qilib, to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Har qanday vositalar orqali ularning xotirjamligi hamda haqqoniy dinni tushunishlari uchun sharoitlar yaratib berib, ularning iymoni va ishonchini ziyoda qiladi. Bu davrda Alloh taolaning yaqinligiga erishish va uning dinini tushunish uchun Alloh taolo o'z va'dasiga muvofiq payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning haqqoniy qulini Masih Maud va Imom Mahdi etib yuborib, dunyoga haqiqiy xotirjamlik sharoitlari uchun Masih Maud alayhissalomga bayt qilib,
Allah Taolaning yaqinlik yo'llarini hosil qilinglar. O'z ibodatlaringiz haqiqatini topinglar. O'z duolaringizning mustajob bo'lish manzaralarini kuzatinglar dedi. Men aytib o'tganimdek, Alloh taolo turli vositalar bilan tengsizlanib yurgan kishilarga haqqoniylik uchun rahnamolik qilib, ularning iymonlarini ziyoda qiladi. Ahmadiyya jamoatining o'tmishi ham, hoziri ham shunday voqealar bilan to'la. Har kuni dunyoning biror bir qishlog'i, shahri yoki mamlakatida shunday voqealar yuz berib turadi. Bu voqealar nafaqat hidoyat topib Hazrat Masih Maud alayhissalomning jamoatiga yangi qo'shilgan kishilarning iymonini ko'paytirish hamda uni mustahkamlashga sababchi bo'ladi, balki eski hamda tug'ma ahmadiylarning iymonlarini ham yangilab, ularni ko'paytiradi. Hozir men Alloh taolo qanday qilib o'z fazl marhamati bilan hidoyat sharoitlarini yaratib berishi to'g'risida biroz voqealar va odamlarning tajribalarini bayon qilaman. Gambiya jamoatining amir sohibi bir voqeani zikr qilib shunday deydilar: Neamina East rayonidagi qishloqda bir ayol bo'lib, u 65 yoshida. O'tgan 10 yildan beri uning oyog'ida kasallik bor. U hech qayerdan shifo topmadi. Bu kasallik sababli u yura olmasdi. U muolaja uchun o'z qishlog'idan Bansang nomli joyiga bordi. U yerda tasodifan MTAda huzurning xutbasini eshitib oldi. Mazkur ayol o'z qishlog'iga qaytgach, tushida siz televizorda kimni ko'rgan bo'lsangiz, uning orqasidan ergashing. Zero u to'g'ri va najot yo'lini aytib bermoqda deb aytildi. Chunonchi u ayol tushidan so'ng bayt qildi. U ayolning o'zi aytishi bo'yicha bayt qilgandan so'ng oyog'i shifo topdi va shu sababdan iymoni ham ziyoda bo'ldi. Endi u ayol butun qishloqda jamoatni targ'ib qiladi va odamlarga jamoatga qo'shilish barakasi bilan oyog'ining shifo topganini aytib beradi. Alloh taolaga ham kimning qandaydir solih amali yoqib qolsa, unga ajoyib vositalar orqali rahnamolik qiladi. Bir dunyoparast kishi bu qishloqda yashaydigan bir savodsiz ayoldir. Bu uning ko'nglining vasvasasi bo'lsa kerak deb aytishi mumkin. Biroq kimga Alloh taolo iymon boyligini berib, uni mustahkamlagan bo'lsa, u shunday dunyoparast kishilarni johil deb biladi. Shuningdek, G'arbiy Afrikaning Burkina Faso mamlakati bor. U yerda fransuzcha so'zlashiladi
bu mamlakatning bir qismi Sahara nomli cho'l bilan qamrilgan. Faqat u uzoq emas, balki uning bir kichkina qishlog'ida yashaydigan bir kishiga Alloh taolo qanday rahnamolik qildi. Bunga tegishli bir voqea bor. Bu haqda targ'ibotchilarning rahbari shunday yozib yubordi. Lio nomli mintaqadagi Savado ismli do'stimiz Germaniyaning jalsa salonasidan so'ng Ahmadiyatni qabul qilgan. U kishi o'z hikoyasini shunday aytib beradi. Men Ahmadiya jamoatining radiosini muntazam tinglardim. Ahmadiya jamoatining bir delegatsiyasi qishlog'imizga targ'ibot uchun kelganida qishloq oqsoqollaridan biri bo'lganim sabab men ularga ko'p xizmat qilar edim va targ'ibot uchun sharoitlar ham yaratib berar edim. U kishi Ahmadiy emas edi, biroq Ahmadiylarga hamdard edi. U kishi davom etib shunday deydi: biroz muddat o'tgach, mullalar bu narsadan xabar topib, mening oldimga kelib, siz Ahmadiya jamoatining radiosini tinglamang va Ahmadiylar bilan ham uchrashib yurmang. Zero ular sizning islomingizni buzib tashlashadi, dedilar. U shunday deydi: men mullalarning gaplari sabab Ahmadiylar bilan uchrashmay va ularning radiosini ham eshitmay qo'ydim. Biroz muddat o'tgach, men bir safardan qaytib kelayotib, namoz o'qigani bir masjidda to'xtadim. U bir kichkina qishloq edi. Masjidda namoz boshlanib qolgan edi. Shu sababli men tez tahorat ola boshladim. Shu asnoda bir kishi masjidga kirib, bu qishloq ham Ahmadiylarniki va bu masjid ham Ahmadiylarnikidir dedi. Men buni eshitib, qayerda ushlanib qolganimni o'ylay boshladim. Men aslida ko'p vaqtdan beri ulardan uzoqlashib yurgandim. Ular namoz o'qib olsin, men keyin alohida namoz o'qiyman deb sekinroq tahorat ola boshladim. Nima bo'lganda ham men namozni u yerda o'qidim. Alloh taolaga uning qandaydir solih amali yoqqan bo'lsa kerak. Shu sababdan u masjidimizda namoz o'qishga majbur bo'ldi. U kishi davom etib shunday deydi: qisqasi, men o'sha kechasi tush ko'rdim. Katta olomon bor. Odamlar orasida men ularni bir tomonga itarib tashlab oldiga o'tib ko'raman. U yerda bir kishi turibdi. Minglab kishilar uning atrofida jamlanganlar. Men birovdan atrofi odamlar bilan o'ralgan kishi kim deb so'raganimda, u javoban: bu kishi siz ularning gaplarini eshitingiz kerak bo'lgan kishidir. Biroq mullalar sizni to'g'ri yo'ldan ozdirib qo'ydilar, dedi. Shunda men uyg'onib ketdim. Bu tushdan qattiq ta'sirlanib, men Ahmadiylar bilan qaytadan aloqani o'rnatdim. Bir kuni men Davlat uyiga telefon qilib, targ'ibotchiga men bayt qilmoqchiman dedim. Targ'ibotchi birar kun mening Davlat uyiga kelishimni aytdi. Men belgilangan kun Davlat uyiga yetib borib qarasam, u yerda o'tirganlar barchasi televizorda bir narsani tomosha qilayotgan edilar. Men ham yaqinlashib televizorga qarab,
undagi manzarani ko'rib lol qoldim. Zero xuddi televizordagi manzarani men tushda ko'rgan edim. Men so'raganimda da'vatchi menga bu jalsa salonaning yakunlanish tadbiri bo'lib, xalifamiz unda nutq so'zlamoqdalar dedi. Shunda men da'vatchiga darrov mendan bayt olinglar. Alloh taolaga qasamki, xuddi shu manzara hamda bu kishini men tushda ko'rgan edim dedim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu kishi o'z oilasi bilan Ahmadiy bo'lgan. Endi u kishi qishloqning boshqa odamlariga ham da'vat qilmoqda. Shunday shaxsiy tajribada ko'rgan va Alloh taolo tomonidan rahnamolik olgan kishining albatta o'z iymoni mustahkamroq bo'lib ketaveradi. Menga ko'p kishilar biz qanday qilib Alloh taoladan tasalli topib va nishonlarni ko'rib Ahmadiyatni qabul qilgan bo'lsak, endi iymonimizga hech kim rixna sola olmaydi. Bizga hech qanday hujjatning keragi ham yo'q deb xat yozishadi. Ba'zi kishilar muxolifatda o'ta qaysarlik qilishib, hikmatli gapni ham eshitishni ravo ko'rmaydilar. Biroq shunday kishilar ham borki, ular takabburlik qilmaydilar va ularda odamiylik ham bo'ladi. Shunday kishilarga Alloh taolo rahnamolik ham qiladi. Agar ular bu rahnamolikdan foyda olsalar, Alloh taolaning fazl marhamatlariga varis bo'ladilar. Xuddi shunday voqea Suriyadagi bir kishi bilan bo'lib o'tdi. Oldin u kishi muxolifatda o'ta ilg'or edi. Biroq haqiqatni topish uchun Alloh taoladan rahnamolik olishga e'tibori qaratilganda, Alloh taolo tomonidan unga rahnamolik ham ato etildi. Suriyadagi bir Ahmad ismli kishi o'z hikoyasini shunday deb aytib beradi. Men Ahmadiylar bilan bordi keldi qilib turar edim. Men ularning ko'p gaplarini tan olar edim. Biroq barcha gaplarini tan olishimga qaramay, Masih alayhissalomning o'limi to'g'risida ikkilanar edim. Chunki men uzoq muddatdan beri Masihning osmondan tushishini kutib turgandim. Va Masih lashkarlariga qo'shilib Baytul Muqaddasni ozod qildirishga oldindan istagim bor edi. Masih alayhissalomning vafotini eshitib, jihad to'g'risidagi men o'ylagan o'y-fikrlarim umuman yo'qqa chiqdi. Masih osmondan tushmasa, men qandoq jihad qilaman deb o'ylar edim. Bir kuni mening uyimda ba'zi Ahmadiylar o'tirgan edilar. Ular orasida Mu'tazil Qazoq sohib ham bor edi. Bu yerda o'tirgan asnoda Masih alayhissalomning vafoti to'g'risida gap boshlandi. Men Ahmadiylarga bugundan boshlab mening uyimda Masih alayhissalomning vafoti haqida hech gaplashmanglar deya Alloh taolo uchun iltimos qilaman dedim. Buni eshitib Qazoq sohib shunday dedi: mening ham bitta iltimosim bor. Siz Alloh taoladan rahnamolik so'rab duo qiling. Menga uning bu gapi nihoyatda yoqdi. Men o'sha kechadan boshlab Alloh taolo huzurida sajdalarda yig'ilib duo qila boshladim. Men uxlab tushimda ko'rsam, bir balon joy tomon safar qilmoqdaman. Yo'lda bir qumloq yerning parchasi keldi. Unga qadam qo'yganimda u meni chuqurchaga itarib olib borganini sezdim. Bu xavotirli vaziyatda bir kishi meni yelkamdan ushlab
ko'tarib oladi va u kishi Abu Hasan, bu uning kunyatidir. Bu yerga hech kelmang va Isa alayhissalomning vafot etganligiga ishoning dedi. So'ngra u kishi endi o'z yo'lingizdan yuravering dedi. Men uyg'onganimdan so'ng Ahmadiy birodarimga telefon qilib, men Mo'tazil Qozoq sohib oldiga bormoqchiman dedim. Biz ikkalamiz Mo'tazil sohibning uyiga bordik. Uyiga kirganimizda devorga ilib qo'yilgan tasvirni ko'rib hayratlandim va bu kimning surati deb so'radim. Ular menga bu Hazrat Masih Maud alayhissalomning suratidir dedilar. Men buni eshitib, hoziroq bayt qilmoqchiman. Zero devorga ilingan tasvir meni botqoq semon to'proqdan chiqarib olib, Hazrat Isa alayhissalom vafot etdi deb aytgan kishining suratidir dedim. Men aytib o'tganimdek, Alloh taolo har qanday vositalar orqali dinni tushunish va haqqoniylikni topish uchun yo'l ochib beradi. Gohida tushlar orqali, gohida targ'ibot orqali, gohida birovga Ahmadiya jamoati tomonidan islomning haqiqiy ta'limoti to'g'risida chop etilgan kitob topilib qoladi yoki boshqa adabiyotlar qo'liga tegadi. U uni o'qib Ahmadiyatga kiradi. Gohida biror kishi Ahmadiylarning axloqlaridan ta'sirlanib Ahmadiyat, ya'ni haqiqiy islomni qabul qilib oladi. Bu kunlarda ko'p kishilar MTA orqali haqiqiy islomni bilib Ahmadiya jamoatiga qo'shilishadi. Benandan targ'ibotchimiz shunday deb yozadi: bu yerda bir hududning raisi mushriklardan edi. Unga da'vat yetkazilganda u Ahmadiy bo'lib haqiqiy islomga amal qila boshladi. Shirkning maskani bo'lgan qalbi yagona Alloh taolo oldiga egilguvchi bo'lib qoldi. Aksincha u kishi o'z hududidagi musulmonlarga ham haqiqiy islomning da'vatini yetkazguvchilar safiga qo'shildi. Qisqasi, uning hududidagi bir masjidning ochilish marosimi bo'lganda bu rais ham nutq qildi. U rais nutq qilgan so'zlardan ba'zisini taqdim etaman. U shunday dedi: men tushunmayman. G'ayri Ahmadiylar nega Ahmadiya jamoatiga qarshilik qilishadi? Bugun faqat Ahmadiya jamoatigina islomning payg'amini dunyoning chekka-chekkalarigacha yetkazmoqda. Men bir yil oldin mushrik hamda mushriklarning podshosi edim. Ahmadiya jamoatining targ'ibotchisi mening o'y fikrimni o'zgartirib yubordi. Menga islomning haqiqiy yuzini ko'rsatganida men islomni qabul qildim. Agar Ahmadiya jamoati nasroniylar va mushriklarni islomga kirgizayotgan bo'lsa, unda sizlarga nima? Bu masjid barcha odamlar uchun ochiq. U Alloh taolaga ibodat qilish uchundir. Bir nasroniy ham bu masjidga kelsa, u man etilmaydi. Sizlar qarshilikni tark etib, ichkariga kirib kuzatinglar. U yerda faqat muhabbat, tinchlik va birodarchilikning darsi beriladi. Ahmadiya jamoati faqatgina dunyoning xayr-xohligini tilaydi. Mening xohishim borki, bu masjid yoniga uy qurib olay va har bir kelgan kishiga Ahmadiya jamoatining haqiqiy islom ekanligini xabar beray. Bir yoqda yetakchi olimlar bor. Ular islom nomi bilan fitna fasod qilmoqdalar. Ular takabburlikka berilib, o'zlarining shaxsiy manfaatlari sababli musulmon orqali musulmonni qatl qildirmoqdalar. Ikkinchi yoqda Alloh taolaga biror mushrikning qandaydir solih amali yoqqanda unga fazl marhamat qilib, uni biz islom ta'limotiga amal qilamiz degan da'vogarlar uchun islomning haqiqiy ta'limotini aytib berish va fitna fasoddan saqlanish ta'limotini berish uchun turg'izib qo'yadi. Bu Alloh taolaning fazl marhamatidir.
agar insonda kamtarlik bo'lsa, u unga fazl marhamat ato qiladi. Agar u takabburlik qiluvchi kishi bo'lsa, unda ming namozlar o'qisin, duolar qilsin, o'zini solih kishi deb bilsin, hajga borib kelsin, biroq Alloh taolo tomonidan hidoyat topilmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilib, haqiqiy islomni tatib ko'rib, ularning ahvollarida qanaqa o'zgarish yuz beradi? Alloh taolo qanday qilib ularga rahnumolik qiladi? Ular qanday qilib qurbonliklar bo'yicha peshqadamlar bo'ladilar? Bu haqda Davudchimiz bir voqeani zikr qilib, shunday yozadi: Kamerunga ish safarimiz bilan borganimizda bir nafaqaxo'r askar bayt qilib jamoatga qo'shildi. Bu askar Bimun qabilasidandir. U hududdagi rais o'tgan yili Angliyadagi jalsa saloniga ishtirok etgan edi. Bu o'tgan yilgi voqeadir. Endi bu voqeaga 2 yil bo'layapti. Bu yil Kamerunga 2-chi marta ish safarim bilan borganimda, u kishi bilan yana uchrashganimda, u kishi jamoatga bir dala hovlimni bermoqchiman dedi. Men va jamoat prezidenti uning dala hovlisini ko'rgani borib qarasak, u kishi u yerda bir yerto'lani o'zi qurib qo'ygan edi. Yerto'la ustida uy qurish niyati bor edi. Mazkur kishi shunday dedi: "Mening marhum otim tushimga kirib, sen bu yerda uyingni emas, aksincha masjid qurgin" dedi. Chunonchi men bu dala hovli va qurilayotgan binoni jamoatga berishga qaror qildim, toki jamoat shu yerda masjid qurib olsin. U juda katta dala hovli bo'lib, taxminan 1000 kvadrat metrdan iboratdir. U bu joyni jamoatning nomiga o'tkazib bergan. Xudo xolasa u yerda ham masjid quriladi. Uzoq hududda yashaydigan va islom uchun dardi bor kishining duosini Alloh taolo qanday eshitib olgani va islomning haqiqiy ta'limotini yetkazish uchun Alloh taolo bir ahmadiy targ'ibotchini unga yuborgani to'g'risidagi bir voqeani aytib beraman. Bu voqea haqida Côte d'Ivoire'dagi mahalliy da'vatchimiz shunday yozadi: Côte d'Ivoire'ning Aban-Garur hududidagi uzoq bir qishloqda istiqomat qiluvchi Saidu sohib bayon qiladilar. Bizning qishlog'imizga islom katta buvim orqali yetib kelgan edi. Biroq vaqt o'tgan sayin odamlar islomdan uzoqlashib ketdilar. Hattoki umumiy musulmonlarning ahvoliga o'xshab nomigagina islom qoldi. Men ko'pincha Alloh taolo bu qishloqdagi odamlarning islomning haqiqiy ta'limotlariga amal qilishlari uchun sharoitlar yaratsin deb duo qilar edim. 2016-yilning Ramazon oyi boshida bu duoni qilayotganimda ko'zimdan yosh oqdi. Men nihoyatda tazarru bilan duo qildim. Bundan 2-3 kun o'tib, Ahmadiya jamoatining targ'ibotchisi bizning qishlog'imizga kelib, Ahmadiyat bilan tanishtirdi. Bizning uzoq joydagi qishlog'imizga kelib, bir targ'ibotchining islom payg'amini yetkazishi mening iymonimni ko'paytirdi. Jamoat targ'ibotchisining bu ish safari mobaynida qishloqning 55 kishisi bayt qilib jamoatga qo'shildilar. Shunday qilib bugun ayta olamizki, biz Ahmadiya jamoati tufayli islomning haqiqiy ta'limotiga amal qilmoqdamiz. Diqqat qilsangizlar, bir tomonda rivoylangan mamlakatlarda yashovchi kishilar dinni unutib yuborib, dunyoviy narsalar uchun tinchsizlanib yuribdilar. Ikkinchi tomonda Afrikaning uzoq bir qishlog'ida yashovchi kishi
ehtimol uning qishlog'iga boradigan asfalt yo'l ham bo'lmasa kerak. Ular dunyoning osoyishtaliklaridan ham mahrumdirlar. Biroq unda jon kuyarlik bor va u Alloh taolo oldiga jon kuyarlik bilan islomning ta'limoti bu yerdan yo'qolmoqda. Islomning haqiqiy ta'limotidan bizga xabar berish uchun birovni yuborgin deb duo qiladi. So'ngra Alloh taolaning taqdir taqozosi bilan Masihi Muhammadiyning bir quli u hududga yetib borib, ularga islom to'g'risida aytib beradi. Zero bugun haqiqiy islomni dunyoga faqat Hazrat Masihi Maud alayhissalomni tan olgan va u zot alayhissalom orqali haqiqiy islomni tanib olgan kishigina o'rgata oladi. Demak, bizning har birimizning ishi shuki, u dard bilan islomning haqiqiy ta'limotini dunyoga tarqatish uchun duolar ham, harakatlar ham qilsin. Aslida ko'pgina uyushmalar va jamg'armalar islom nomi bilan ishlamoqdalar. Tablig'iy jamoat ham bor. Biroq taxminan har biri o'z shaxsiy manfaatini ko'zlab yuribdi. Muxoliflikda bir-biriga kofirlik fatvolarni chiqarishadi. Ular islomga qanaqa xizmat qila oladilar? Islomning payg'amini yetkazish Masihi Muhammadiy qullarining ishidir. Bizning ishimizni Alloh taolo o'zi osonlashtirmoqda. U birovga tush orqali, birovga boshqa vositalar orqali rahnumolik qiladi. Demak, agar biz bayt haqqini ado qilishimiz kerak bo'lsa, unda Hazrat Masihi Maud alayhissalomning yordamchilari safiga qo'shilishga harakat qilishimiz kerak. Biz bayt qilganimizdan so'ng qanday bo'lishimiz kerak? Bu haqda Hazrat Masihi Maud alayhissalom shunday deb marhamat qiladilar. An'anaviy bayt hech foyda bermaydi. Shunday bayt orqali ulush olish qiyin. Ya'ni Hazrat Masihi Maud alayhissalomga tegishli barakotlardan bahramand bo'lishi qiyin. Kishi o'z vujudini butunlay tark qilib, to'liq muhabbat va ixlos orqali u zot bilan bo'lgandagina ulush oladi. Munofiqlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan haqqoniy aloqa bo'lmaganligi sabab oxir oqibat iymonsiz qoldilar. Ularda haqqoniy muhabbat va ixlos paydo bo'lmadi. Shuning uchun yuzaki la ilaha illalloh ularga hech foyda bermadi. Bu aloqalarni ko'paytirish lozim. Muhabbat hamda ixlos aloqasini ko'paytirish kerak. Qo'lidan kelgancha xatti harakat jihatidan ham, e'tiqod jihatidan ham kishi murshidning bo'yog'iga bo'yalishi lozim. Ya'ni inson kimga iymon keltirgan bo'lsa, unga o'xshab ketishga harakat qilishi kerak. Umrga ishonib bo'lmaydi, tezroq rostgo'ylik va ibodat tomon egilish kerak. Men qanday hayot kechirmoqdaman deb ertalabdan kechqurungacha o'zini hisob-kitob qilishi kerak. Alloh taolo yangi qo'shilganlarning ham iymoni va ishonchini ko'paytirsin. Ular e'tiqodiy va amaliy jihatdan rivoylanguchi bo'lsinlar. Alloh taolo ularning qalblarida yoqqan iymon alangasini ular Ahmadiyat, ya'ni haqiqiy islomni qabul qilganlaridan so'ng ko'paytiraversinlar. Shayton hech qachon ularni ozdirmoqchi bo'lmasin. Alloh taolo doimo ularga sobit qadamlik ato etsin. Biz eski va tug'ma Ahmadiylarga ham Alloh taolo o'z iymonlarimizni oshirish va uni sayqillashtirishga kuch-quvvat ato etaversin. Alloh taolo o'zi bilan aloqaning ko'payishida ham kuch-quvvat ato etsin. Bizning hech birimiz yangi qo'shilganlarga adashtirish sababchisi bo'lmasin. Biz doimo dunyoga to'g'ri yo'lni ko'rsatguvchi bo'laylik. Biz faqat eski Ahmadiymiz deb xursand bo'lmay, balki bayt maqsadini amalga oshirguvchi bo'laylik. Dunyoviy narsalar bizning ko'zlagan maqsadimiz bo'lmasin. Aksincha maqsadimiz Alloh taolaning roziligi bo'lsin. Biz tez orada haqiqiy islomning dunyoda yoylayotganini ko'raylik.
ki biz dunyoga sizlar qaysi narsani o'zlaringizga ziyon keltirguvchi deb tushunasizlar. Darhaqiqat o'sha narsa, ya'ni islom sizlarning najot topish yo'lingizdir deb xabar qilaylik. दिखाने वाले हों, इस बात पे खुश ना हों कि हम पुराने अहद दिए, बल्कि बैत का मकसद पूरा करने वाले हों। दुनियावी सामान हमारा मतमय नज़र ना हो, बल्कि अल्लाह ताला की रज़ा हो, और हम जल्द अज जल्द हकीकी इस्लाम को दुनिया में फैलता हुआ देखें, ताकि दुनिया को बता सकें कि तुम जिसे दुनिया के लिए नुकसानदेह चीज़ समझते हो, वही हकीकत में तुम्हारे लिए और दुनिया के लिए निजात का रास्ता है। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.